Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana 2026-yil 21-mart, Navro'z kuni. Tushundingizmi? Xo'jaobod hayvon mol bozori. Mana shu qo'ydi, mana 3200 yog'lik incha hayvonlar ko'tarilib qolibdi. Mana qo'chqor. Xo'jaobod qo'y bozori. 3 200 000 olindi. Nari sog'lig'i 4 million degan. Yuzagingizdan chiqsin. Bir so'm yarim so'mga qarab qolmaylik, bir-birimizga qarab qolmaylik. Nechi pul ekan u qo'chqor? 4dan kam bor ekan bu qo'chqorlar. Sog'liq 36 kam bor ekan. O'zga jonim. Ne? Bering, bering. Bosh yo'q ketaylik. Uyga ketasizmi? Men olib ketaman. Moliya o'rtasida tashlab qo'yib ketamiz. Yurib. Mana. Sog'liq ekan, qo'chqor ekan. Nechi pul qildi? 4 million 100. 150 ming so'm deyapti. Nega endi talashmang endi? Siz o'zingiz olib ketay. O'sha uyingizga olib ketaman.